Do'stlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ko'rishmaganimizga ming yil bo'lib ketdi-yu. Mana yana o'sha daryo. O'tgan yili video oldim, eslaringizda bo'lsa, daryoni. Mana shu daryoga yana kelyapmiz velikda. Havo juda ham issiq. Aprel oyiga qaramasdan. Uyga o'tirib bekorchilikda nima qilamiz? Qum ortamiz. Shkaturniy qum ortamiz. Hali uncha aniq emas, hozir bir ko'ramiz. Qani ko'raylikchi. Biz sherigimiz shu yerda. Agar to'g'ri bo'lib qolsa, qum ortamiz. Bekorchilikdan uyda zerikmasdan, o'tirmasdan hozir Xudo xohlasa sherigimizni topaylik. Bo, ana sherik. Sherigimiz topildi. Eng achinarlisi lopatka olib kelmaganman. Qumni qanaqa ortaman bilmayman. Velikni shu yerga qo'yamiz. Voy, chalab. Issiqdik, qara. Katta molxona quribdi bu yerga. Hozir ko'ramiz endi hozir. Daryoga tushdik. Daryoga tushdik. Hozir velikda o'g'irlab ketmasa yana. Ha, sherigimiz topildi. O'rtoqlar, toshni ko'rdik, tosh bor ekan. Qum ham buncha mazasi yo'q. Tosh ortish kerak ekan klientlarga. Tosh, qum uncha важный emas ekan. Ko'proq tosh ortish kerak. Buguncha dam olamiz. Hozir KAMAZlarga ortishim kamayib ketdi. Hozir faqat zilga ortishyapti. Xulosa, bugun qum ham ortmaymiz, tosh ham ortmaymiz. Bugun dam olamiz, ertaga ekan KAMAZchi zillarga ertaga ortish kerak ekan. Tosh, qum ertaga ortamiz. Bugun dam olamiz. Bugun maza qilib dam olib, Xudo xohlasa. Zillar shunaqa ko'payib ketgan, KAMAZ kam. KAMAZda klient kam, zilda ko'p. Zilda klient juda ko'p. Zilni qozoni zo'r qaynayapti. Hozircha. Endi stroyka ham bo'lmayapti-da, stroyka bo'lsa-ki, KAMAZlarga ham ish bo'lsin. Hozir stroyka qiyin. Rossiyadan pul kelmayapti, pul Rossiyadan. Rossiyada ishlash qiyin bo'lib ketdi. Shunaqa gaplar, jigarlar. Videoni yakunlaymiz, Xudo xohlasa ertaga qum ortishni video qilib ko'rsam, ana qizg'aldoq chiqibdi nimaga, daryoni ichiga. Bechora suv yo'qligidan chiqyapti shu ham. Xullas, videoni tugatamiz. Ertaga qum ortishni, tosh ortishni video qilib, bir kontent qilib yana ko'rsatamiz. Endi bu ham bir hobbida. Yaxshi tushunasizlar degan umiddamiz. Layklarni, podpisatkani gumurlatib yuboringlar. Bizni jentramiz.